Ya deputatlar asli kellesi işlemaydi bu narsaga. Deputatlar qo'l ko'tar desa qo'l ko'taradi, tushir desa tushiradi. Bo'ldi, tamam. Qoraqalpoqda odil sudlov bor deb ishonaman. Xorazm viloyati adliya boshqarmasidan odam jalb qilinishini, vakil jalb qilinishini so'raysiz. Bu yerda Xorazmda sudlarga bosim bor. Hokimiyat tomonidan. Hozir quvonib o'tiribman men. Xursand bo'lib. Qoraqalpog'iston Respublikasidan ishim o'tgani uchun. Hozirda siz nima so'rab turibsiz? Maqsad Haqiqiy emas deb topsa bo'ldi. Haqiqiy emasligini uni adliya taqdimnoma kiritib qo'yib tashlab qo'ydi. Assalomu alaykum hurmatli YouTube tomoshabinlari. Bu videomiz O'zbekiston Respublikasi Oliy sudiga va adliya boshqarmasiga bo'ladi. Biz hozir Xorazm viloyati Gurlan tumani Madirimxo'ja vorislari fermer xo'jaligi rahbari bilan birgalikda video murojaat tayyorlamoqdamiz. Ko'rib, kerakli joylarga yetib borish uchun qo'llab-quvvatlab o'z fikrlaringizni kommentariyaga yozib qoldirishlaringizni so'ragan bo'lardik. Bu fermer xo'jalik va fermer xo'jaligi rahbari ancha yildan beri, 2-3 yildan beri adashmasam bizga murojaat qiladilar. Mana shunaqa muammolar bo'ladi, sudga beradi hokimiyat fermer xo'jalik tugatish bo'yicha. Yana qanaqadir hujjatlar bo'ladi. Endi bu safar hozir xalq deputatlar, tuman xalq deputatlar kengashi tomonidan ma'qullangan, bilib qilinganmi, bilmasdan qilinganmi, qasddanmi, yo'qmi, bunisini bilmadik. Huquqiy ta'sir bo'layotganligi holatini guvohimiz. Video davomida batafsil ko'rib bilib olishlaringiz mumkin bo'ladi. 2025-yil 4-noyabr kuni Qoraqalpog'iston Respublikasi Nukus shahrida sud prosessi bo'lib o'tadi. Mana shu quyidagi tuman xalq deputatlar kengashi qarorini haqiqiy emas deb topish bo'yicha. Apellyatsiya tartibidagi shikoyat arizasi bu, to'g'rimi? To'g'ri. Xorazm viloyati sudi ma'muriy ishlar bo'yicha sudlov hay'atiga. Urganch tumanlararo ma'muriy sudining 2025-yil 19-sentyabr kunidagi palon drop 714-sonli ariza ishi yuritishga qabul qilishni rad etish to'g'risidagi ajrimga nisbatan manfaatdor shaxs Madirimxo'ja vorislari fermer xo'jaligi tomonidan. To'g'rimi? Mazmuni qisqacha nechi kun? Mazmuni xalq deputatlar Gurlan tuman kengashining sessiya qarorini haqiqiy emas deb topish. Menga tegishli qismini. Urganch tumanlararo ma'muriy sudi sudya M.B. Atajonovaning 2025-yil 19-sentyabr kunidagi palon 730 sonli ajrimi bilan da'vogar Xorazm viloyati adliya boshqarmasining arizasini ish yurituviga qabul qilishni rad qilish haqida asossiz ajrim chiqarildi. To'shning. Ushbu ajrim quyidagilarga asosan atayin ongli ravishda qonun talablariga mutlaqo bepisandlik bilan chiqarilgan deb hisoblayman. Bu siz so'zlaringiz. Shikoyat beruvchi Madirimxo'ja vorislari fermer xo'jaligi rahbari A. Eshmanov. Adliya da'vo ariza kiritdi. Ha. Ana Atajonova rad etib turibdi. Keyin men apellyatsiya berib turibman. Apellyatsiyani Urganch tumanlararo ma'muriy sud emas, endi viloyat kassasiga yozib turibman-ku. Viloyat T-Yusupov tayinladi işte. Keyin tayinlagandan keyin Oliy sudga bordimman, Polvonovning yoniga kirib, men Xorazmga ishonimman deb ishni Qoraqalpoqqa o'tirib keldim. Boshqa joyga o'tirish bo'yicha ariza bergansiz, uni Qoraqalpoqqa qo'yib bergan. Qoraqalpoqqa o'tirdi. Hozirda siz nima so'rab turibsiz? Maqsad? Maqsad dengalatib, chiroylatib, haqiqiy emas deb topsa bo'ldi. Haqiqiy emasligini uni adliya taqdimnoma kiritib qo'yib tashlab qo'yibman. Taqdimnomani rad etib turibdi. Vazirlar Mahkamasining qarori bor. Tuman, viloyat taqdimnoma kiritishga asos yo'q. Mumkin emas deb asbobda tashkil qilib. Vazirlar Mahkamasining qaroridan. Lekin siz hozir mumkin bo'lmagan idora tashkilot tomonidan taqdimnomalarda shu sessiyada ma'qullab turibdi. Xalq deputatlari deputatlar ma'qullab turibdi. Lekin aslında Vazirlar Mahkamasining qarori bo'yicha
mumkin emas. aralashishi mumkin emas. Uning taqdimnomani muhokama etish mumkin emas. Sessiyaga qo'yish mumkin emas. Shuning taqdimnomasi bo'lmaganda sessiya bo'lmas edi. Noqonuniy harakatlardan kelib chiqqan oqibatlar natijasida sizning fermer xo'jaligingiz muddatidan oldin bekor qilish ehtimolda turibdi hozir. Bekor qilinishi. O'sha 2 marta 2 sot bo'ldi-ku iqtisodiylar. Bekor qildi ular. Endi men 2 shanisim bor. Samarqandga o'tirib qo'yibman. Iqtisodiy ishdi. Endi ma'muriy tarafdan bu bekor bo'ladigan bo'lsa, iqtisodiy sud avtomatik bekor bo'lib ketadi. Hozir ma'muriy sud buni haqiqiy emas deb topsa, shu narsa bo'lmasa, hokimiyat da'voyingizni kiritib bilmaydi. Sessiyaning qarori bo'lmasa. Viloyat oladi. Aslida tuman kirgizib bilmaydi. Umuman mumkin emas, tumanga kirgizish. Yili sud ishni qabul qilib ishga kiritmay bekor etib turibdi axir, rad etib turibdi. Huquqiy oqibat tug'dirmaydi deb rad etaveradi. Yili ishga kirib bu gaplarni aytadigan darajaga bormaymiz. Shart ettiraveradi. Birinchi o'zim yozdim da'voyingizni. Yanvarda. Shundan boshladim, avgustgacha keldi, Oliy sudgacha bordik. Shu baribir shu gap bilan bekor bo'lib kelaverdi. Adliyaga yozdim so'ng Respublika adliyaga. Respublika adliya Xorazmga chizdi, topshiriq berdi. Qonuniy o'rgan. Qonuniy o'rganda mumkin emas ekan. Sessiya o'tkazgan vaqtda o'zi taqdimnomani o'qib ko'rdingmi? Noqonuniy deb qo'yibdi. Shularga ham bular qarorni bekor etmaganidan keyin adliya da'voyingizni kiritdi. Mening manfaatimni ko'zlab. Boshda 1 yil bo'latir mana bu narsaning yurganimi. O'sha ularning topshiriq qonuniy hal qil, bo'lmasa o'zlarimiz xizmat tekshiruv o'tkazamiz degandan keyin taqdimnomaga turibdi. Nera aytdi ular? Viloyatga topshiriq berdi, viloyat adliyaga, respublika adliya. Ana. Mana Vazirlar Mahkamasining 2022-yil 14-yanvardagi 22-son qarori bilan tasdiqlangan qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yerlarni muhofaza qilish bo'yicha davlat nazoratini amalga oshirish tartibi to'g'risidagi nizomning 26-bandiga asosan O'zbekiston Respublikasi Qishloq xo'jaligi vaziri, Qoraqalpog'iston Respublikasi Qishloq xo'jaligi vaziri va viloyatlar qishloq xo'jaligi boshqarmalari boshliqlari qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yerlarga oid qonun buzilishi holatlari, ularning kelib chiqish sabablari va bunga imkoniyat yaratib berayotgan shart-sharoitlarni bartaraf etish xususida taqdimnoma kiritishi belgilangan bo'lib, tuman qishloq xo'jaliklari bo'limlari nazarda tutilmagan. Shunga ko'ra Gullan tuman hokimligiga Gullan tuman qishloq xo'jaligi bo'limining taqdimnomasini huquqiy oqibatsiz qoldirish yuzasidan aloqa xati yuborildi. Sessiyaning qarorinda yozib qo'yibdi-ku. Gullan tuman qishloq xo'jalik bo'limi boshlig'i Rahmat Karimovning taqdimnomasini qo'ygan sessiyaga. Shuni ma'qullatib turibdi. Uni ma'qullamadi deputatlar asli vakolatına girmeydi. Deputatlar asli kellasi ishlamaydi bu narsaga. Deputatlar qo'l ko'tar desa qo'l ko'taradi, tushir desa tushiradi. Bo'ldi, tamom. Bu vaziyat shunday bo'lgan. Lekin axir vazir o'rinbosari qiyullashib berib turibdi. Tuman qishloq xo'jalik bo'lim boshlig'i taqdimnoma kiritib bilmaydi. Bilmaganına qarab tursam taqdimnomani deputatlar ma'qullab o'tiribdi. O'zlari qonun himoyachisi bo'lsa deputat. Yana bu yerda qonun buzilishina o'zi sababchi bo'libdi. Qonunni tushunmasdan, bilmasdan yoki qasddan. Qasddan. Yoki qasddan. Bu qasddan emas bo'lishi mumkin. Asli savodsizda u deputatlar. Bu yerda o'tirganlar u. Tushunarli. Bu yerda o'tirgan deputatlarning savodi yetishmaydi. Savod yo'q. Yo'q deb aniq u ko'rinib turibdi. Demak, hozirgi masalamiz Qoraqalpog'iston Respublikasi Nukus shahrida bo'lib o'tadigan 4-noyabr kuni. 2025 soat 10:00 noyabr kuni soat 10:00 da bo'lib o'tadigan sud majlisini Xorazm viloyati adliya boshqarmasidan odam jalb qilinishini, vakil jalb qilinishini so'raysiz. Bugun
2025-yil 31-oktyabr. Balki bu video 1-noyabr kuni ijtimoiy tarmoqqa joylanar. Bu bo'yicha sizning iltimosingiz shundan iborat. Qonun buzilish holatlari bo'lib turganligi, shu qonuniy bo'lmagan hujjatlarning keltirgan huquqiy oqibatlaridan siz hozir aziyat chekib turganingiz, fermer xo'jaligingizda uzoq yillik ijara shartnomasini ta'sir o'tkazishi mumkin bo'lgan holat bo'lganligi uchun bu narsani nazoratga olinishini so'rab turibsiz. Oliy sud Xorazm viloyati adliya boshqarmasi tomonidan nazoratga olinishini so'raysiz. Huquqiy oqibat tug'dirmaydi deb turibdi har safar. Lekin bizlar 2025-yil 8-avgustda chiqqan Shovot tumanlararo iqtisodiy sudi Baxaytbayev tomonidan chiqarilgan qaror. Odam noto'g'ri deb hisoblayman. U mening ishtirokimsiz ishni ko'rib bergan u. Men u yerga 6-avgustga tayinlangan edi bu ish. 5-avgust kuni borib men ariza yozib berganman. Mening hozir himoyachim yo'q. Himoyachi jalb qilib kelgunga qadar ishni to'xtatib tur deb ariza berganman. Shaxsan o'zining qabuluna kirib og'zaga ham tushuntirganman. Og'zaga tushuntirgan vaqtda ariza berdi deb o'zi aytgan. Men shu arizani yozib berdim kanselyariyasining yoniga kirib pechatlab qabul qildi desam bor menda. Qabul qilib qo'yibdi kanselyariya. Bu 6-avgust kuni ishni 2025-yil ko'rmaganini bilmayman, lekin 8-avgustdan ne chiqarib qo'yibdi qaror. Nechun 6-avgustda chiqarmadi? Mening nemda keyin men uning ustidan yozdim-da u yerga Oliy sudga. Bu yozib qo'yibdi, uning bergan arizasini men rad etib ko'rdim ishni deb turibdi. Nechun 6-avgustdan qaror chiqarmadi? Aslında 6-avgustga tayinlangan ish edi u. Nu sababdan u 2 kun ishni qoldirib turib, yine meni ogohlantirmay 8-avgust kuni qaror chiqarib turibdi Baxaytbayev. Bu yerda hokimiyat bilan til biriktirganda ikkisi. Chisti yo'ni til biriktirib turibdi, ko'rinib turibdi bu narsa. 100% shuni bir yaxshilab sen o'rganib ko'rsang, 100% o'rganib ko'rinib turibdi. Mening fikrim shunday. Oxir 6-avgustga tayinlangan ishni men 5-avgustda ariza berib turibman. O 8-avgustdan qaror chiqarib turibdi. Keyin uning ustidan Oliy sudga yozganimdan keyin uning arizasini rad etib turibman deydi. Yaxshi rad etibdi 6 kuni qo'ysin edi. Qarorni 6-avgustda chiqarsin edi. 6-avgust kuni rad qilingan bo'lsa, shu vaqtning o'zida ishda siz ishtirokingiz bo'lmadi. Shu vaqt o'zida 6-avgustda ko'rilishi kerak edi. Yo'q, agar bu keyin sud majlisi keyingi kuni qoldiriladi degan bo'lsa, siz ogohlantirilishingiz kerak. Ana 8-avgustdan qaror chiqarib qo'yibdi. Menda tayinlash nelari bor qaytmayapti. 6-avgustda soat 15:30 ga ish tayinlandi degan. Men 5-avgustda ariza berib turibman, advokatim yo'q deb. Og'zaki berdingiz, yozma qilib og'zaki birinchi qabulini kirdim. Shunday, men advokatim yo'q, ishni qoldirib tur dedim. Ariza yozib berib keting dedi. Shu yerda o'tirib rushnoy ariza yozib kanselyariyaga topshirdim. Erkayev degan qabul qilib qo'ydi 5-avgust 2025-yil bilan podpis qo'ydi. Qabul qilingan hujjatlari bor. Demak, yani shu huquqiy oqibat tug'dirib turibdi deb mana adliya boshqarmasi davoriza kiritdi-ku. Men fermer xo'jaligimning manfaatini ko'zlab. Shuna inobatga olmay mana ish yurituga qabul qilmay turib rad etib turibdi. Bu yerda Xorazmda sudlarga bosim bor, hokimiyat tomonidan. Nechun u ko'rinib turibdi huquqiy oqibat tug'diruvchi isbotlovchi hujjatlarni tiyine ilova qilib berib turibmiz adliyaning da'vorizasining tiyine. 8-avgustda chiqqan Bahram Haytbayevning noqonuniy chiqargan qarorini berib turibmiz. U o'ta qonunga xilof ish etgan Haytbayev degan. Unday sudyalar ishga ma'qul emas. Men Oliy sudga borib aytganman buni. Mening fikrim shunday. Bilmaydi qonun qoidani. Bilet olmasa çıkarmaz idi. 6-avgustdan çıkarış gerek idi. 8-avgustdan emas. Bu boyunca bir yıl dilini o'rganamiz uni. Mening arizalarım oqibatsiz qolyapti. Qaytbayevga jazodan qo'llaga hech narsa qilib, shuniki to'g'ri bo'lib keldi. Degan ko'rinib turibdi. Yodgorov qadam yozgan ariza. Ular ham to'g'ri ne bermaydi. Endi bo'ri yemaydi u. Mening fikrim shunday. Demak, sudyalarning Xalq deputatlar kengashining tumandagi
bilib bilmay chiqarib turgan yoki qasddan chiqarib turgan qarorlari, harakatlari natijasida sizga nisbatan, fermer xo'jaligingizga nisbatan, fermer xo'jaligingizda ishlab turgan ishchilarga nisbatan, aylanib turgan oborotlarga nisbatan hozir shunday holatlar, yomon oqibatlar kelib chiqib turibdi. Men yana bir narsani aytaman. Oliy sudga borib, o'zim Qoraqalpoqqa iltimos etganman. Qoraqalpoqqa o'tkazib bering deb. Nechun deganda 2023-yil noyabr oyida aynan shu predmetda hokimiyat sudga bergan edi. Undan ham Urganch tumanlararo aynan shu. Shu fermer xo'jalikda. Shu havo, shu aynan. Maqazaqov degan ishni ko'rgan edi. Odan mening ishtirokimsiz. Apellyatsiya berdik, apellyatsiyada shunday bir ariza berdim, Oliy sudga Qoraqalpoqqa o'tishimiz deb tayinlanib keldi. Qoraqalpoqda odil sudlov bor deb ishonaman. Shu vaqtimda o'sha sud boshlangandan shu kuni ishni boshlab, shu kuni yakunlab da'vo arizasini rad etib berdi hokimiyat. Ha, cho'zilmadi. Cho'zilmadi. O'zi ishni ko'rib meni so'ylatgandan tushunib oldi hujjatlarimdan. Xorazmda unday emas. So'ramaydim, o'rganmaydim, 4 og'iz gap bilan ishda bo'lib qo'yaveradi. Mana shunday huquqiy oqibat tug'dirmaydi deb rad etib atdi ishni. Aynan shu bilan hozir ma'muriy sudqadan o'zim Qoraqalpoqqa so'rab oldim. Iltimos etib. Qoraqalpoq ko'rib bersin ishni. Shu Qoraqalpoq Respublikasida sudlar yaxshi ishlab turibdi deb. Ishning ichine kiradi-da Qoraqalpoq sudunda. Hozir quvonib o'tiribman men. Xursand bo'lib. Qoraqalpog'iston Respublikasidan ishim o'tgani uchun. Agar sudlarda hamma sud bir, hamma sudya bir xil, haqqoniy, tarozining o'rtasida tenglik bilan ishlaydi degan tushuncha agar shu murojaatchimizning ham kallasida bo'lganda edi, sudni boshqa viloyatga ko'chirish bo'yicha hech qanday sarson bo'lib yurmas edi. Sarsongarchilik bo'lmas edi. Rasxod barda keldi. Toshkentga borib keldi. Toshkentga borib, iltimos qilib, iltimosnoma berib, bir kun yotib, O'chirt kutib. o'chirt kutib. Oliy sud oldida o'chirt. Bu degani tumanlarda, viloyatlarda, sudlardan odamlar juda ko'p fuqarolar jabr chekib turganligi, hamma Oliy sudning eshigine borib yotgani bunga dalil bo'ladi, isbot bo'ladi. Soat 8 da borsangiz, уже size u kuni kirisha почти umid yo'q. Dolib bo'ladi. Endi bizlar vaziyatni tushuntiramiz. Buni shuncha joydan kelib turibmiz, vaqt ketib turibdi, vaqt yo'q, iltimos kerak deb. Malades, Oliy suddagilar qabul qilib turibdi. Demak, 2025-yil 4-noyabr kuni soat 10 da Qoraqalpoqda